Assalomu alaykum, Sanjarbek TV, Jahongir TV YouTube kanali obunachilari. Tez kunlarda Samarqand poyaxtining bosh polvonlaridan biri Dilshod Polvon va uning shogirdlari bilan suhbat uyushtiramiz. Savollaringizni bemalol kommentariyalarda yozib qoldirishingiz mumkin. Dilshod! Avtomobil! Mashhur tron bilan kelyapti. Baravonda Xaldoyev. Ayel Bejon. Ana Dilshod Polvon. Bo'ldi, chopayda yig'ilamiz. Chortoqda yig'ilamiz, polvon otvozlar hammamiz. Aziz do'stlar, Dilshod Polvon. Dilshod Polvon aziz do'stlar, Marmomat Nahalboyevning mashhur Tron nomlari bilan avtomobili birinchisiga tashladi. Mana yilning eng faol polvoni barcha maydonlarimizda oxir toy tuyalariga, avtomobillarga marraq beradigan polvon Dilshod Polvonda. Mana yilning eng faol polvon nominatsiyasi. Qarasanglar, olqib qo'yasizlar. Yilning eng mard polvoni nominatsiyasi bo'yicha Bayroq Ulug'bek polvon qarasanglar, olqib qo'yasizlar, medallar va shakarnomalar bilan. Ustoz polvon, Sherbek polvon, ustoz, yerdamisiz?